Samarqandda ota mashinani hujjatsiz boshqarayotgan o'g'lini yo'l patrul xizmati xodimlaridan qochishga undadi. Voqea Qo'shrobot tumanida ro'y bergan. Yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan to'xtatilgan Chevrolet Gentra avtomashinasini boshqarayotgan yigit tegishli hujjatlarga ega emasligi ma'lum bo'lgach, mashinada bo'lgan otasi uni qochishga undagan. "Nega unday qildingiz?" degan savolga javoban ota "Qochirmadim, u qo'y boqib yuruvdi" degan. Qochirganim yo'q, u mollarni boqib yuruvdi, bilmayman shu yoqqa ketdi. Guvohi bo'ldi-ku, qoch. Qochirganim yo'q, men qochirganim yo'q. Eng qizig'i ota bu ishga jurnalistlar jarayonni syomka qilib turganiga qaramasdan qo'l urgan. Bunday qoida buzarlikka yo'l qo'yilganda avtotransport vositasi jarima maydonchasiga joylashtiriladi. Eslatib o'tamiz, bunday holatlarda avtotransport vositasini tegishli hujjatlarsiz boshqarish uchun belgilangan jarimadan tashqari davlat hokimiyati organi vakiliga bo'ysunmaslik uchun javobgarlik ham belgilanishi mumkin. Shu sabab yo'l patrul xizmati xodimlarining qonuniy talablariga bo'ysunish kerak.